Bilan bugun man Mahmudxo'ja. Bugun qanaqa o'yin desanglar, Minecraft. O'zinglar tushunib turibsizlar, ko'rib turibsizlar, ko'rmasizlar, to'g'ri. Obuna bo'linglar, biza boshladik. Maqsadimiz olmos topish. Dahshat, 5 minutda topishimiz kerak. Hozir bola video olinmayotgan ekan, ko'rib qoldimda, shunga birpas keyin ana nima edi, qo'ymay qolibdi. Hozirgina bilib qoldim shu ochiqligini. Kechirasizlar, lekin keyin maslahatlarim bor. Imom bilan video olaman hozir, agar Minecraft bo'lsa, u bilan Minecraft emas aytgancha bolalar ulanishni bilmayman, o'rganib olarman qanaqa qilibdi o'zi. Youtuberlardan so'rab ko'rmoqchiman: aka, брат, qanaqa qilib ulansa bo'ladi? Masalan, artefaktdan. Artefakt videolari zo'r, obuna bo'lishni unutmanglar. Bir biridan qiziq videolar chiqadi. Masalan, Lucky Chak, u mani eng sevimli, yoqtirgan o'yinim. Qaragan blok qo'lda paydo bo'lishi ham eng yaxshi ko'rganim, u eng yaxshisida. Sizlar ham ko'p nima deyapman, ko'ringlar, maslahatim, dahshat zo'r videolar chiqaradi Artefakt, obunachisiman. 2 yildan beri kuzatib yuraman, ko'rishim bilan obuna bo'lganman. Qishloqqa esa bu ham artefakt, lekin mod qo'shadi yoki Husan o'ynaydi yoki Hasan, yoki u Hasan Husan uni o'rtoq. Qishloqqa esa uni nima edi, uni oldida video olib turadi, faqat artefakt qiladi, videoga oladi. Qishloqqa esa просто ani o'ynab bersa bo'ldi, lekin u haqiqiy qishloq emas, buni siqib gapiradi. Artefakt shunaqa qilib qishloqni og'zini o'xshatadi. Artefaktni yuzi chiroyli, dahshat chiroyli, ko'rganman, o'zi gapirib bergan YouTube'da. Agar ko'rgan bo'lsanglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, dahshat zo'r videolar chiqaradi. Qorong'ilashib ketyapti, nima bo'lyapti? Kirakaslansa chopaman. Qachon, qanaqa 5 minutda olaman? Ye, la'nat, yetib keldi. Boshga, chapga. Bola, e'tibor bermaysizlar, imon oldimda bor. Agar uni ham kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Mani ham kanalimga obuna bo'linglar, manga dahshat zarur obunachilar. Sizlarga man nima dedim? 35 mingta ani bo'lganda kreativga o'tish usulini o'rgataman dedim. Mana imon oldimda hozir gapiradi, gapir. Cho'chqa, o'zi hamma biladi kreativga o'tishni. Do'stlar, man sizlarga Mahmud o'zim chiqarib yuboraman kreativga o'tishni. Do'stlar, oson kreativga o'tish. Mayli, obuna bo'lib qo'yinglar o'sha becha. Mayli do'stlar, hazillashmatdim, o'rgatmayman, mayli bu. Endi o'rtog'imki, buni ham obunachilar ko'paysin. Biza qachondir 100ta bo'lishimiz kerak. Mani kanalimga, buni kanaliga o'tib, like va obunani bosib qo'yinglar. Biza rosa ko'p odamlar ko'rib, like va obunani bosmayapti. Nima degan gap bu? 100ta like bo'lishimiz kerak ikkalamiz. To'g'rimi, Mahmud? To'ppa to'g'ri, eshitdinglarmi gapini? Obuna bo'lib qo'yinglar. Imonga yetib oldik, poyga o'ynaymiz. Kim ko'p kanalga obuna bo'lsa, Ana. yutadi. Roblox o'ynayapti-da hozir. Asad ham oldimda. Asad ukalarim oldimda. Yo'qma, yo'q, qanaqa qilib oltini ko'rmaslik. Ye, бля. Bola, temirim yo'q, la'nati deb yurdim. Agar olmos chiqsa qanaqa ko'rayman dedim. Xudoga shukur, temirim qolibdi. Tez borib yasab olish kerak. Oltini qoldirish bo'lmaydi chunki. Obuna bo'linglar. Imron, internetda o'qimagansan? Yo'q. Tayoqcha. Jibillamagin. Bolalar sizlarga aytmayapman. Bu namani qimmatli. Qarab turasan, qara, qara. Bo'ldi bolalar, Andijon shapalog'idan yedim, bo'ldi qisib o'tiribdi. He, Mahmud qaragin. Do'stlar, hop, 1 minut. Eshitasizlar? Mana buni qarang. Yana kanalni oshina video joylayman. Bola bitta joyga keladi, o'sha yerda mazza qilib o'tiramiz. Hop, yana qilaman. Faqat jim turlaring, kulmasan. Jim tur bo'lmasam, ko'rmay tur, keyin ko'rasan. Ko'rmay tur. Imon video olsanmi? Jim tur. Ha, video olma. Opa! Bolalar video olayotgan ekan Imon. Imon hozir video olayotgan obunachilar. Chiqib ketlaring tashqariga. Bo'l, tashqariga chiqing. Kanalimga obuna bo'linglar. Olmos topmayman shekilli bu la'natini. Amma biz yana Nima pastga ko'rinib tushadi. Keyin og'zingni ochib kuldir tashla. Kommentda yozinglar. Katib hozir yotingmi yoki 35 mingta? Olmoslik qirilib ketganmi bugonda? Letapochi. Men endi har doim qonda yuvaman. Tepalarni quvlab tashlayman. Gavzalarga solib tashlayman. Xullas, chap 10 qilib ketamiz. Hozir videoni tugatishga vaqtim bo'lmayaptimi? Tushuninglar? Asad ko'rma, ko'rma. Do'stlar, mana qaranglar. Qaranglar, do'stlar, mana shu. Qaranglar. Obunachilar Imon kanaliga yana bir marta eslatib o'taman. O'rtog'im gapiryapti. Do'stlar, yana bitta ko'rsataman sizga. Ana. What's that? Ana do'stlar, tualetda o'tirgan. Yana bittasini ko'rsataman. Jinni ko'rsatmayapsan, o'zing eshitasan. Shundoq qaragan. Ana do'stlar, yana keyingisini ko'ramiz. Bolalar kanalimga obuna bo'linglar. Nimaga bundosh yo'q? Hozir videoni tugatishga majbur bo'laman agar topolmasam. Yana 10. Do'stlar, buni davush chiqmabdi. Cho'ta buni davush chiqmabdi. Bo'l, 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 bo'l. Tez, tez ishla, tez, tez ishla. Qayli qancha tosh ko'rladi. Urib yuboraman hozir. Давай. Qo'lim chiqib qoldi. Bera, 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 bera. Eshitasizlar? Do'stlar, buni men chiqaraman. Buni yangi chiqaraman hozir. And even though I don't have arms, I can do everything you guys can. Texnologiya. Детский misan, boshqacha qo'shib qo'y. Oyog'im tiqilib qoldi. Do'stlar, boshqatdan. Ukalarim o'tiribdi bu yerda kulib, demashini. Dollar yig'yapti. Do'stlar, mana. Yana bitta ko'rsatamiz. Ko'rsatmaysan, hozir eshitaman. Man degan. Opa. Opa. Qarang. Qarang. Opam bor oldimda, ukalarim Mani ham opcham turibdi oldimda. bila bila yotibdilar. Ah, bo'la qolingmi? Ya boshqatdan. Shannon tani. Do'stlar, ko'ringlar. Mana o'rtog'im ko'rsin. Emotional. Tani. Давай, keyingisi. Imon kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar ham obuna bo'lib qo'yinglar, obunachilar. Va teshikkonmi nima bo'lyapti? Labirint. Do'stlar, nimani qidiryapti o'rtoq? Olmos maqsadi. Oyliksiz 3 ushlayman, 3 oy. Yo, lazurit. Olmos deb o'ylab xursand bo'lib ketibman. Do'stlar, hammaga xayr, mana sizlarga o'ynashlar ko'rsatdim. Xayr. A, o'z u ham yutyapti, shunga gapiryapti. Mana menga emas. Telefoni qani? Mustafoni xotirjam bo'lyapti, bor. Otga o'zim sekin olib kelaman. Shuni uch kanalga chiqaray. O'yin nima so'qim? Piloslar, piloslar. Asab sasali o'zlar. Uy, uy dahshat bo'larkan. Uy. Bolalar kekan yetib keldi. Bolalar, videoni tugatishdan man. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimga obuna bo'linglar. Sizlar bilan man bugun Mahmudxo'ja bo'ldim. Bitta. To'xta, videoni o'chirmay to'y. Do'st, qani video o'tdimi sen? Ha, nima edi? Men bilmay o'tiribman, qani ko'rsatchi? Mana. Ha, do'stlar. Ha, o'rta o'rningga bitta men o'ynab ko'ray. Balki olmos topa olarman. Videoni tugatishga 15 minutdan oshib ketyapti. Do'stlar, Mayli bolalar, video tugadi, xayr. buni ikkinchi kunini hozir chiqaramiz. Do'stlar, like va obunani bosib qo'yinglar. Hali chiqa olmayman, kam kam qolgan 10%. Bo'pti. Yemisir. Sizlar bilan men Mahmudxo'ja bo'ldim. Kanalimga obuna bo'linglar. Imonni kanaliga obuna bo'lishni Do'stlar, unutmanglar. meni kanalimga obuna bo'lishni unutmanglar. Mahmudga ham kanaliga obuna bo'lishni unutmanglar. Biz tez-tez 100 ta bo'lishimiz kerak. Biz poyga o'ynayaptik. Kim birinchi 100 ta obunachi bo'lish. Bu 26 ta bo'lgan, bu тупой. 27 ta obunachim bor mani, buniki 21 ta. 22 ta. Mayli bola, video tugadi, xayr. Do'stlar.